O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston ham Qoraqalpog'iston xalq shoiri Ibrohim Yusupovning birinchi muğamga qo'shig'i. Xayriliq mezonining qiravi shalg'an, shashingizga qarab voyga talaman, uch tip aq so'kitning astinda qolgan, kichkina aq joyga kirib baraman. Jiz qo'ng'irab, tan qo'yqini qoshirib, yeplep siyib o'tiraman partaga, shovqin terin habzamatda basilib, siz payda bo'lasiz jani o'rtada. Chaqirsangiz oltin baliq tilqatib, tidan taj yapqilab, g'idan g'az ushdi, harf zo'rliq bilan qog'ozga jatib, kevulga ajoyib bir savli tushdi. Ne aytsangiz bizga sol bo'ldi zakon. Nurli didaringiz kevul edi, besti besga qo'ssang payda bo'ldi o'n, sizning bilmay turganingiz yo'q edi. Shibag'ingiz ushunda kartalar so'ylab, daryolar tengizga ag'a basladi, maymunlar odamga aylanib turib, bilmamin quvib jaga basladi. Ibrohim Yusupov 96 yoshda.